Assalomu alaykum. Lifeus kanaliga xush kelibsiz. Ushbu videoda sizlarga bir qiziq xabar haqida ma'lumot bermoqchimiz. Dunyodagi eng mitti mashina 150 ming yevroga baholandi. Germaniyada dunyodagi eng mitti seriyali avtomobil PIL-P50 sotuvga qo'yildi. Mashina 150 ming yevroga baholangan. 2019-yilda mashina dunyoga mashhur zamonaviy nemis rassomi Leon Leventraut tomonidan bo'yalgan edi. PIL-P50 uch g'ildirakli mini mobil bo'lib, Britaniyaning PIL Engineering kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Modelda bitta eshik va yagona fara mavjud. Mitti mashinaga bitta odam sig'adi va u dunyodagi eng kichkina seriyali avtomobil sifatida Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan. PIL-P50 uzunligi 1372 mm, eni esa 991 mm tashkil etadi. Avtomobil 4.2 ot kuchiga ega 49 kubli mototsikl dvigateli bilan jihozlangan. Agregat 3 pog'onali mexanik uzatmalar qutisi yordamida boshqariladi va tezligi soatiga 61 km yetishi mumkin. Maksimal tezligi haydovchining og'irligiga bog'liq. Mitti modelning yoqilg'i sarfi 100 km 2.8 litrni tashkil etadi. PIL-P50 1962-1965 yillar davomida ishlab chiqarilgan. Bu davr mobaynida konveyerdan 50 tona mini mobil chiqqan bo'lib, hozirga qadar ularning 27 ta nusxasi saqlangan. Sotuvga qo'yilgan va kuzovi Leon Leventraut tomonidan bo'yalgan avtomobil klassik modelning zamonaviy ko'rinishi hisoblanadi. Modelning minimal narxi 15879 funt sterling bo'lib, art car narxi esa 150 ming yevroni tashkil etadi. Keyingi videolarimizda bundan-da qiziqarli ma'lumotlar berib boramiz. Bizdan uzoqlashmang. Kanalimizga obuna bo'ling.